Hop. Qayerda gene? Mana. İbi şurda ekan bu. Tentakka o'xshab qidiribmiz. İbi qora. Voy de qora. Voy de qora. Seni yo'qotib qo'ydik deb o'ylayapmiz. Qara. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerga yuribsan sen? Zvezda bilan bitta o'tiribdi. Kim? Zvezda. Kim Zvezda? Zvezda. Ha, qani turib-turchi. Ebi, assalomu alaykum aka. Va alaykum. Yaxshimisiz? Qo'rqib ketdim men sizdan. Ebi, qo'rqmang. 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 Biz qo'shni aka. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Men sizni fanatizma aka. Siz ketib o'rgan zvezdasi, qishlog'imizning zvezdasi. Ha, ismingiz nima edi? Rahmat, Anvar ismim. Ebi, Anvar jon ekanlar. Ebi, aylanib ketay sizdan. Anu haligi nima edi? Na bo'ldi, Nigorona siz aytgansiz a? Ebi, qishlog'imiz sizni shunaqangi yaxshi ko'radi aka. Biz qishloq sizni fanatizda aka. Charchab ketgandirsiz a? Mayli, biz ketdik. Biz qo'shni. Agar bodring-modring kerak bo'lsa, bemalol taqtaq qilavering, xayma? Biz qo'shni. Oldingi bulbul kirib turamiz. Albatta kirib turamiz. Ketdik. Yaxshi boringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mayli. Kirib turinglar. Mayli.